Iya, nima qilyapman? Barchaga salom, obunachilar, sizlar bilan man Sten, короче. Xo'p, bolalar, hozir bizaga nima desam, keyin Matega kerak, keyin bular hech nima kerak emas. Bolalar, man qayerdaman, bilasizlar? Man 13-qishloqdaman, let's go. Mana bu Johan uyi, ha. Endi mana bu nima? Polizimni qilsam, bolalar, voy, ё-моё, mana bu polizlarni bitta-bitta mana bunday olamiz. Hozir bolalar, man sizlarga bitta shartim bor, mana bu житель lar qaranglar, ё-моё. Ha, mayli. Sizlarga bitta shartim bor, bolalar. Shu kanalimni pastda turgan oppoq obunachani bitta bosib qo'ysalaring, жалко mi, bolalar, sizlarga? Videomni ko'ryapsizlar-ku mazza qilib, to'g'rimi? Yo ko'rmayapsizlarmi? Ko'rmayotgan bo'lsalaring, mayli, like bosmanglar. Жалко mi bitta like bosib tashlanglar, like tiqir-tiqir qilib. Ha, mayli. Endi esa mana bu nima bo'lib ketdi? Yo'mi, mana bunday sabzini urganda like'ni bosib qo'ysalaring, чётко bo'lardi. Endi esa bularni olib ekib chiqamiz, keyin esa merga borib bersak, hammasi dahshat chiki baba bo'lib ketadi. Nima bunaqa gapiryapman, bilmadim. Man ham qanaqadir qiliqlar chiqaryapman bular. Ё-моё. Bo'ldi. Anaqa qilmaymiz. Xo'p, endi esa mana bu yerga ekib sabzini, keyin oldiga kartoshkani ekib qo'ysak, zo'r bo'ldi mana. Endi bu tomonga kartoshkani ekamiz va bo'ldi, mana bo'ldi. Endi esa merni oldiga borish kerak. Mana mer qani? Mer mana uyda mer. Ha, bo'ldi. Uyiga tezroq borvasak, do'stlar. Xo'p, mer, uydamisiz, mer, брат? Ha, uydaman, kiror, kiror. Sten, nima gap, tuzimsan? Voy, ё-моё. Nimaga bunaqa gapirasizlar? Mana sabzavotlaringizni olib keldim, oling. Ha, biz endi житель mizda, bordan yugur, Johani chaqirib kel, tushundingmi? Xo'p, mayli. Johani bo'lsa Johanida. Xo'p, endi Johan uyga borish kerak. Johani. Yes. Xo'p, tezroq uyga borsak. Ha, Joha, uydamisiz, Joha? Ё-моё, Joha, chiqing. Ye, sen qachon kelding? Ayya, kecha kelgandim, yuring, sizni mer chaqiryapti, короче, tezroq bormasak miyamizdan ochib tashlaydi, короче. Ha, nimaga chaqiryapti mer? Ha, bilmadim, yuring, tezroq borish kerak. Xo'p. Ha, yur, san ham tezroq borish kerak. Ha, короче, kiring. Mana mer Joha keldi, nima desangiz deyavering, короче. Ha, mer, nimaga chaqirdingiz? Ha, sen chiqib tur. Ha, xo'p, chiqsak chiqarkanmiz-da. Ё-моё, endi esa uyga asta borish kerak, do'stlar. Joha nimagadir g'alati bo'ldi, bilmadim. Xo'p, endi esa tezroq uyga kiramiz-da. Kompyuterimizni o'ynab o'tiramiz, do'stlar. Ha. Yuhu, mer mani oyligimni berdi. Mazza, yehehe. Xo'p, uyga kirib mazza qilib uxlayman. Ye, mer pichoqmi? Ha? Ё-моё, boshlarim og'rib ketdi bu kompyuter o'ynab. Tashqarida nima gaplar ekan, a? Ё-моё, tashqariga chiqish kerak. Nima? Mer turibdi, Joha uyga kirib ketyapti. Nima? Merni uyiga kirib ketyaptimi? Mer uy, короче, bo'ldi. Man Joha bilan ishim yo'q, Joha man bilan ishim yo'q, короче. Yomon uyqum keldi, lekin bo'ldi. Ah, mayli. Ertalab gaplashamiz demasa Joha bilan. Ha, mayli. Uyqum keldi. Ё-моё. Ay, bellarim yomon og'ribdi, bo'ldi. Nima deyapman? Mayli. Sizlarni xursand qilay deyman-da, do'stlar. Ha, mayli, mana bu pulni olib, hozir men Johaga berib kelishim kerak. Chunki menga kecha birinchi kelganimda mer aytib qo'ygandi, 2 kundan beri pulini bermadim. Ha, mayli. Ha, mana merni uyi. Xo'p, endi esa Johani uyiga borish kerak, do'stlar. Johani. Joha, uydamisiz? Ey, Joha. Ё-моё, derazasidan qarang emas, ha? Derazasi bor, ha? Ё-моё. Nima bu? Ё-моё, nima bu? Nima bu? Qanaqa nimalarga bosib ketyapti? Qonmi? Joha, uydamisiz? Ё-моё, uyda yo'q. Menimcha Mategani olib kelish kerak hozir. Eshikni buzish kerak. Ay, ё-моё. Johaga nima qildi kecha men uyga kirganda? Ko'tiga holat qolgan. Mayli, do'stlar, uzr. Ha, mayli. Tezroq borish kerak. Ay, ё-моё. Joha, qaranglar. Ё-моё, qon bo'yatibdi ichkari. Ochish kerak. Oy, ma ochildi, ё-моё, ichkari kirish kerak endi. Jo'xa, ё-моё. Mani o'ylaganlarim to'g'rimi deyman, a? Jo'xa turing, o'rningizdan, Jo'xa. Ko'tga odat qolgan. Astag'firulloh, mayli. Jo'xa, turing, Jo'xa, qo'rqitmay odamni. Tezroq emas, politsiya chaqirish kerak, politsiya, politsiya. Ё-моё, merni oldiga borish kerak, mer kecha oxirgi marta uyga kirib ketgandi. Да, to'g'ri emas, mana bu chetni qaranglar, ё-моё. Ha, mayli, mana bu yerda kameralar bor, kameralardan ham ko'rish kerak, to'g'ri, bolalar. Endi hozir merni uyiga borish kerak. Mer, ё-моё, siz tentakmisiz? Nima qildingiz, nima, Jo'xani? Ah, man nima qildim? Kecha kechasi uyga borishga telefonim mani uyimda qolib ketgan ekan, berib yubordim. Nimaga aldayapsiz hozir? Man sizni politsiyaga beraman, qarab turing, ё-моё. Ha, ko'rasiz. Ha, bilganingni qil. Ё-моё, qo'rqmas кощей, блядь, mayli. Tezroq bo'lmasa politsiya chaqirish kerak, usta, politsiya. Ё-моё, politsiya, politsiya, kelyapsizmi? Assalomu alaykum, sizga nima kerak? Короче, bizani qishloqda Jo'xani ko'tiga, ya, uzr, pichoqlab ketishgan. Hozir 5 minutda boramiz. Xo'p, mayli, tezroq kelsalaring bo'ldi, tezroq kelinglar. Xo'p, boramiz dedim-ku. Bo'pti, давай. Bolalar, video tugadi, bolalar, давай, bolalar, ko'rishamiz. Desam xafa bo'lasizlar. Давай, bolalar, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. O'sha и плюс tugmachani bosib qo'yish qiyinmi, do'stlar? Shu плюс tugmachani bosib qo'yinglar. Давай, sog' bo'linglar. Давай, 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 давай.